Hozir kelinlar ham odamiga qarab salom beryapti hozir. Nonada kelin yanga bor, kimga qancha egilish kerakligini belgilab berib turadi u. Masalan, qaynotasiga salom desa, kelin 3 marta chiroyli qilib qaynotaga salom berib qo'yadi mana shunaqasidan. Chunki qaynota kelinga himoyachi bo'ladi-da. Agar xotiniga duxi yetsa shunda ham o'zidan o'zi bo'lmaydi shu mana. O'g'il tug'dim deb kerilgan, kelinni siqib semirgan. Salom salom kelin salom, qaynonasiga salom desa kelinni to'xtatib bo'lmaydi. Mana shunaqasidan ketdi, mana shunaqasidan. Qaynona ham bo'ldi deyish yo'q. Egilib egilib, ha? Egilib egilib. Chunki sovchilikka borib kovushlar yetilib ketganda. Alamini olyapti. Keyin buyog'i salom odamga qarab ketaveradi. Amaki tog'alarga salom desa sal buyoqdan qaytaveradi mana shu. Amaki tog'alarga o'tkazib qo'ygan joyi yo'q, mana shu bo'ladi. Amma xolalarga salom desa sal buyoqdan qaytaveradi mana shu bo'ladi. Amma xolalar ham do'ndirib qo'ygan joyi yo'q, mana shu. To'yga ham mehmonda kelib, mehmonda ketishdi, mana shu bo'ladi. Qo'ni qo'shnilarga salom desa, deb qo'yadi. Qo'shnilarga halitdan egilib olish shart emas. Endi zo'r joy keldi. Kelinimizning xaridori, yigitlarning sardori. Salom salom kelin salom, kuyov bolaga salom. Desa kelin hali gaplashamiz. Kuningni ko'rsataman degan bo'ladi. Ovsinlarga salom. Ovsinlarga salom.